Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi modelimiz Gelendvagen bo'ladi. Videoga bitta laykchani bosib qo'ying. Xudo xohlasa, chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Gigant Gelik modeli bo'ladi. 1 yoshdan 12-13 yoshgacha bo'ladi. Bemalol haydasa bo'ladi. Turishlarga bitta baho berib qo'yinglar. Juda ham chiroyli qilib ishlangan. Такой боковой largacha chiroqlar yonadigan bo'ladi. To'rtta balon резиновый bo'ladi. To'rtta motorli. Salon ichki ko'rinishlariga bitta baho berib qo'yamiz. Мягкий сиденья si mavjud, ikki kishilik bo'ladi. Salonda подсветка largacha bo'ladi. Farzandinglar bemalol o'zi haydashi mumkin yoki pultdan haydasa boshqarsanglar bo'ladi. Komplektda shunaqa чёткий pultlargacha bo'ladi. Качалка rejimlari bor, magnitofonlar joylashgan, orqa oldiga bemalol o'zi ham haydashi mumkin. Pedallari bo'ladi. Multimediali rullari bo'ladi. Полный регулировка ni shu yerdan qilsanglar bo'ladi. Eshiklari мягкий ochilib yopilinadi. Безопасный ремень lar joylashgan. Orqa ko'rinishlarga ham bitta baho berib qo'yasizlar. Свет lari чёткий yonadigan bo'ladi. Kimga shunaqa xizmatlar qiziq bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqib buyurtma qilsanglar bo'ladi. 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz mavjud. Narx qiziq bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Direct orqali javob beramiz.